Bu tortni bir marta yeb ko'rish uchun dietamni buzishga rozi bo'ldim va shuni aniq ayta olamanki, buni mazasi shunga arzidi. Hech qanaqa duxovkasiz, qoliplarsiz va пропитка siz judayam mayin va mazali chiqadigan tort tayyorlaymiz. Bu uchun tuxumlarni chaqib olib, ustidan shakar solib, oppoq bo'lguncha mikser qilib olamiz. Ketidan yog' va sutni solib, birrov aralashtirib, albatta, xohishga ko'ra rang solvoramiz. Agar sizlarda ranginglar bo'lmasa, bemalol kakaoni sal ko'proq qilib solib, шоколадный tort qilsanglar ham bo'ladi. Un va to'rtta kakaolarni elakdan o'tkazib olib, yaxshilab aralashtirib bo'lgach, sodaga уксус solib, uni massamizga qo'shib yuboramiz va yana birrov aralashtirib yuboramiz. Massamiz shunaqa suyuqlikda bo'lishi kerak. Endi esa massani teng uchga bo'lib, tega olmaydigan tovaga uchdan bir qismini solib, ustini yopib, gazga qo'yamiz. Pastroq olovda 10-12 daqiqa davomida pishib chiqadi. Hammasini birma-bir pishirib bo'lgach, soviguncha krem tayyorlab olamiz. Men bu uchun cheese kremni ishlatdim. Описание da to'liq retseptini yozib qoldiraman. Endi xuddi videoda ko'rsatilgandek, корж, krem, корж, krem qilib tortimizni terib chiqamiz va ustini xohishga ko'ra bezatib, 1-2 soat холодильник ka qo'yib qo'yamiz. Ana undan keyin kesib, bemalol stolga tortishimiz mumkin. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun "Сохранить" tugmasini bosib qo'ying.